Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanal tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Qizil hakka baqadigan akalar, kaptarlar sotiladi. Mana shu juvona yaqinda chiqqan eshikka. Bu jijili paytidagi, hali eshikka chiqmagan paytidagi. Hozir otinalarni ko'rsataman. Mana shu kaptar uchun sekin-sekin katta bo'layotgan jarayonlari. O'zi bir dona chiqqan. Namanganda kaptarlar uchirilmagan, unaqa katta urug'lar uchmagan katta zotlardan. Hozir buni akalari ham bor sotiladi. Kaptarlarga 1 milliondan narx qatlab donasiga kelishiladigan joy bor. Mana bular Narmadaliga aniq emas, toshnisi hali menimcha moda chiqsa kerak deyapti egasi. Bu onasi, bu opasi, mana shu ham opasi, bu o'zi. Yaqinda olingan, bugun olingan video, 9-may kuni olingan video. Uje eshikka chiqib donyapti. Bu onasi mana mana shu oq ko'z onasi. Bu o'zi.